Turkiyaga kelib, oxirgi 1 yil ichida kimligimni unutib qo'ydim. Kuni bilan uyda o'tirib, bolalarga qarash, uyni tozalash, ovqat pishirish deb hayotdan maqsadi yo'q uy bekasiga aylandim. Lekin aslida men Sitora Kadirovnaman. 2022-yilgacha meni hamma shunaqa deb chaqirgan. Universitetda talabalarning sevimli ustozi, kafedraning pozitivi, fakultetning sement zavodiga ham men, g'isht zavodiga ham men deb turadigan energiyaga to'la o'qituvchisi edim. 1,5 stavka bilan ishlab, undan tashqari qaynota-qaynonaning xizmatini qiladigan, 2 yoshli o'g'liga ham vaqt ajratib va qo'shimchasiga ayollar uchun aerobika fitness klubini yuritadigan Sitora Kadirovna. O'qituvchilikdan tashqari fakultetning matbuot kotibi, kidashdan tashqari talabalar bilan kreativ g'oyalar bilan fakultetning reklama roligini suratga olgan Sitora Kadirovna. Mana bu videolarni ko'rgan bo'lsangiz, bu videoning mualliflik huquqi menga oid. Bundan tashqari talabalar bilan dam olish kunlari tog'larga chiqadigan, talabalar bilan doimo do'stona munosabatda bo'ladigan Sitora Kadirovna. 2022-yil Turkiyaga doktoranturani o'qish uchun kelganimdan beri hayotim tubdan o'zgarib ketdi. Albatta, rivojlanish uchun kerakli bosqichdaman, lekin o'zim uchun to'xtab qolgandekman. Bugun buni his qildim va o'tmishni eslab, Sitora, sen yana o'zingni topasan deb motivatsiya berdim. Siz uchun ham hayot to'xtab qolgandek tuyulayotgan bo'lsa, oddiygina buning yechimi kutish va taslim bo'lmaslik. Allohga tavakkal qilishdan to'xtamang va menga obuna bo'ling. Görüşürüz.